Alo. Alo, assalomu alaykum. Kim bu? Oyzoda onajon bormilar? Gaplashsak bo'ladimi? Ha, bor. Bera olasizmi telefonni? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oyzoda onajon yaxshimisiz? Salomatmisiz? Siz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Uzr, sizni bezovta qilib qo'ymadimmi? Yo'q. Xo'p, rahmat. Ha. Yaxshi, rahmat. Onajon, bugungi tavallud ayyomingiz, shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Ha, rahmat o'ynalay. Aha, rahmat. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Tanajoningiz sog' bo'lsin, yaqinlaringiz, oila a'zolaringiz baxtiga har doim sog' salomat bo'lib yuring. Ha, rahmat o'ynalay, rahmat. Tashakkur, rahmat. Ayni damda onajon sizni yaqinlarimga Dilnomalar radio loyihasi ijodkorlari bezovta qilishmoqda. Men ushbu loyiha boshlovchisi Malikaxon qizingiz bo'laman. Bizni loyihamizga onajon siz uchun yaqin bir insoningiz tomonidan tug'ilgan kun tabriklari kelib tushgan. Mana shuni sizga yetkazmoqchi edim. Nima deb o'ylaysiz, bizni loyihamizga qaysi yaqin insoningiz murojaat qilgan bo'lishlari mumkin sizni tabriklash uchun? Bilmasam, qaysi bo'lishi mumkin ekan? Taxmin qila olmaysizmi? Bir taxmin qilib ko'ring-chi onajon. Nabirammiya? Yo'q. O'g'illarmi? Aha, qaysi birlardan ko'proq kutasiz? Ha? Qaysi bir o'g'lingizdan ko'proq kutasiz? Rossiyada bitta o'g'lim bor, shu Navoda deyapman-da. Albatta. Albatta onajon, juda ham to'g'ri topdingiz. Chunki onalarning yuragi hech qachon adashmaydi. Sizni juda ham yaxshi ko'radigan mehribon o'g'lingiz Odiljon aka murojaat qilgan ekanlar. Ha. Shudur deyapman-da, o'g'lingiz degandan keyin Rossiyada. Albatta, mana shu o'g'lingiz murojaat qilgan. Yaqinlaringiz, nabiralaringiz Samandar aka, Baxtiyor akalar bilan birgalikda hamda ushbu tabriklarga o'g'illaringiz Obid aka, qizlaringiz Marg'uba opa, Mohigul opa, kelinlaringiz Munisa opa, Mag'firat opalar, Gulhayo opalar, nabiralaringiz Soliha, Abduvahob va barcha nabiralaringiz Mashhura, Hurmatoy, Manzura, Bahora, Silbek, Muxlisa, Bobirshoh, Donoxon, Jo'rabek, Muslimaxonlar ham qo'shilib qolishar ekan. Rahmat. Sog' bo'lsin. Barchasini sog'ligini, salomatligini so'rayman. Qushqanlarimni xushaqarsin. Siz ham rahmat qizim, sog' bo'ling. Qayerdan qilyapman dedingiz endi? Radiodan onajon, radio loyihadan sizga. Xo'p, rahmat onajon. Onajon, agar ruxsat bersangiz, hozir o'g'lingiz tomonidan yo'llangan tabriklarni sizga o'qib eshittirsam maylimi? Mayli. Xo'p, unda diqqat qilib turasiz, xo'p? Mayli. Xo'p. Assalomu alaykum. Men uchun juda ham aziz, mehribonim, mehrumonim, qadrligim, poylari jannatim, gul-u rayhonim, hayotimning nur taratuvchisi bo'lgan mehribon onajonim. Onalar ichra yagonam, uyimizning fayzi, farishtasi bo'lgan duogo'yim. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Volidam, sizni bugungi eng quvonchli kuningiz, tavallud ayyomingiz, Rasulimizga, ummat habibimizga banda bo'lgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Allohim uzoq umr, sihat, salomatlik sizga hamroh bo'lsin. Umringiz davomida har doim bizni baxtimizga sog' bo'ling. Hamisha biz farzandlar, nabiralar uchun o'zingizni asrang. Duogo'yim, mehri daryoyim, poyi jannat poyligim, shu yolg'onchi dunyolardan topib olgan birgina rostligim onajonim. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Onajon, kaftimga to'kilajak durdek duolarimda hamisha siz uchun uzoq umr, sihat, salomatlik so'rayman. Bir umr biz uchun duoyi jondasiz. Sizdek mehribonim yo'q bu jahonda.
Onajon, sizning ta'rifingiz yo'q bu olamda asli. Lekin shunday bo'lsa-da, bisotimdagi dunyodagi eng chiroyli so'zlardan foydalanib, sizni ta'riflashga harakat qilaman. Mening qanday dardim bo'lmasin, barchasiga sizning mehringiz, issiq bag'ringiz, bolajonim degan shirin so'zlaringiz davo. E'zozligim, jannat forligim, siz mening eng katta baxtim, eng katta boyligimsiz. Hech bir rassom chiza olmaydigan go'zal tabassumingiz bor. Birgina tabassumingizga dunyolar jamlangan. Ko'zlaringizdagi mehr, ishonch hech qayerda hech kimda yo'q. Onajon, sizga katta rahmat. Har doim bizni yonimizda bo'lib duo qilganingiz uchun, aynan bizning onam bo'lganingiz uchun katta rahmat. Sizni juda ham sog'indim. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Hamroh yurgan yo'limda har on duoyingiz jonimga qalqon. Tog'u toshni qilaman talqon. Yonimda siz bo'lsangiz ona, tashvishim mendan yuzin buradi. Ishlarim ham oson yuradi. Doim ko'nglim to'lib turadi. Yonimda siz bo'lsangiz ona, dunyoda eng boyga o'xshayman. Xizmatingiz qilishga shayman. Rossa mazza qilib yashayman. Yonimda siz bo'lsangiz ona, go'zal jannat iforim manim, hammadan beg'uborim manim. 4 fasl ham bahorim manim. Yonimda siz bo'lsangiz ona, xonadonim to'ladi nurga. O'rnaksiz har farishta hurga, hali hoji bo'lamiz birga. Yonimda siz bo'lsangiz ona deya o'zlarining juda ham chiroyli tabriklariga yakun yasab qolibdilar. Onajon, ayni damda siz bilan gaplashayotgan qo'ng'irog'imiz yozib olinmoqda. Sizni ham mana shu mehribon insoningiz, o'g'lingiz uchun tilaklaringiz bo'lsa, bemalol yo'llab qolishingiz mumkin. Rahmat qizim, sen sog' bo'l. Bolalarim qayerda bo'lsa ham sog' bo'lsin, topgan-tuqqanlariga baraka bersin, oltin boshlari omon bo'lsin. Hamisha birdek qo'shganimdan qo'sha qarsin. Alloh xonada asrasin, bolalarni baxtiga barsin. Endi shu musofir yurtlarda yurishibdi bari. O'g'aylarim, jigarlarim, bolalarim, nabiralarim. Ko'p qatorda yalla qasini shukuna Allohim. Siz ham sog' bo'ling, ina qizim. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Ishqa kasbkorlaringizga baraka bersin. Katta rahmat. Rahmat. Rahmat onajon, sizga ham rahmat kattakon. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin, yaqinlaringiz baxtiga har doim sog' bo'ling. Ular uchun o'zingizni asrang. Tug'ilgan kunlarni yaxshi o'tkazib oling onajon, sog' bo'ling. Mayli, rahmat qizim, sog' bo'ling. Xo'p, rahmat, sog' bo'ling. Ramazonlar yaxshi o'tkiring, hayitlarga yaxshi yeting. Mayli qizim, sog' bo'ling. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Ishlarim yurishib ketsa galma-gal, kamlarim, g'amlarim bo'lsa butun xal. Dunyoni bir chetga qo'yib eng avval onamni eng baxtli ayol qilaman. Niyatim ko'nglimga qo'yganman solib, orzuyim ushalmay ketmasa qolib. Yo'l bo'yi ortimga orqalab olib, onamni Makkaga olib boraman. Onamni, onajonimni, qo'ylari jannatim, mehribonimni, borlig'im, yolg'izim, jonajonimni dunyodagi eng baxtli ayol qilaman.
nasib qilsa bir kun Xudo xohlasa onamni eng baxtli ayol qilaman. Quvonch eshiklari turar yo'l poylab, yuragim tubiga mehrimni joylab, hammadan ham ko'proq asrab avaylab, onamni eng baxtli ayol qilaman. Tundayam qalbida so'nmaydi quyosh, ko'zlariga qayg'udan to'lmasidan yosh. Hayotda men uchun eng yaqin sirdosh, onamni eng baxtli ayol qilaman. Onamni, onajonimni, poylari jannatim, mehribonimni, borlig'im, yolg'izim, jonajonimni dunyodagi eng baxtli ayol qilaman. Onamni, onajonimni, poylari jannatim, mehribonimni, borlig'im, yolg'izim, jonajonimni dunyodagi eng baxtli ayol